Assalomu alaykum aziz do'stlar. Xo'p, biz hozir sizlar bilan diffraksion panjara usuli yordamida yorug'likning to'lqin uzunligini aniqlash laboratoriya ishini bajarish tartibi bilan tanishib chiqamiz. Xo'p, bizga laborant ishga tushirgandan keyin mana joyiga diffraksion panjara qo'yib beradi bizga. Mana parallel qilib bunaqasiga qo'yib beradi. Yumaloq ichida shisha bo'ladi. Shuni parallel qilib joylashtiramiz. Parallel qilib joylashtirgandan keyin bilasiz, diffraksion panjarada minimum maksimumlar hosil bo'ladi. Minus 3-tartibdan 3-tartibgacha, ya'ni -3, -2, -1, 0 da oq yorug'lik turadi. 1, 2, 3. Biz 3 ta rangni ko'ramiz. Oqdan tashqari 0-tartibda oq yorug'lik tursa, 1 da, 2 da, 3 da va boshqa tartiblilarda 3 ta tartibgacha biz mana shu ko'k, sariq, binafsha aslida binafsha, sariq, yashil ranglarni ko'ramiz-da. Xo'p, mana qurilmani o'zi yaxshilab tanishib chiqsak. Xo'p. Ko'rsangiz, mana bu tarafida ikkita mikroskop bor. Biz mana bu mikroskopga qaraganda, mana shu mikroskopga qaraganda biz diffraksion manzarani ko'ramiz. Xo'p, o'sha diffraksion manzara mana bu videoda olingan, telefonda olingan, sifati uchun uzr so'rayman. Mikroskopga telefon kamerasini moslash juda qiyin bo'lganda. Xo'p, mana bu oq yorug'lik. Bu 0-maksimum. Keyin orada qorong'u joylarda o'ng taraf juda xira, chap tarafga olsak, o'ng taraf juda xira olingan, juda xira chiqqan o'ng taraf nimagadir. Mana chap tarafidan misol keltirsak, mana -1-tartibda mana binafsha rang o'zi aslida bu, keyin yashil, sariq. Mana bu -1-tartibli maksimumdagi hosil bo'lgan ranglar. Keyin mana -2-tartibga keladi. Binafsha, yashil, sariq. Keyin mana -3-tartibdagilar. Binafsha, yashil, sariq. Va bu yo'g'a endi binafsha bilan yashil birga bo'lib ketadi. Bu yo'g'ini olmaymiz. Shu 3 ta tartibda olamiz. O'ng tarafdan ham xuddi shuncha tartibni olamiz. U yerda ko'rinadi, hozir telefonda olingani uchun o'ng tarafdagilar uncha yaxshi ko'rinmagan. Xo'p. Demak, biz qanaqa tasvirni ko'rishimizni tasavvur qilib oldik ushbu video orqali, to'g'rimi? Endi biz burchakni ham o'lchashni o'rganishimiz kerak-da. Biz kaliamda teng d sinus phi dan phi ni topishimiz kerak-ku. Demak, biz phi ni qanday topamiz? Phni qanday topamiz? Ko'rayotgan bo'lsangiz, mana shu mikroskopda mana bunday qora chiziq bor. Mana shu qora chiziq, mana shu chiziqni biz bunday bursak bo'ladi, to'g'ri, mana bunday yurgizyapmiz-ku. Buni qanday yurgizganmiz? Mana qurilmani, mana qismi mana shu qismi, mana shu qismi buriladi. Mana shu joydan ushlaysizda, bunday ushlab o'ngga bursangiz, o'ngga buriladi. Bu ham chapga bursangiz, chapga buriladi. Masalan, bu chapga yuryapti-yu. Chapga yuryapti. Biz mana shuni chapga burayapmiz. Ushlab turib chapga burasangiz, u ham mana shunday buriladi. Burilib, mana qora nuqtani mana ranglarga olib kelamiz. Masalan, hozir biz oqni o'lchamoqchi bo'lsak, mana shu qora nuqtani oqqa olib kelamiz. Oqni o'rtasiga olib kelamiz. Oq nurga olib kelganimizdan keyin bu siljib ketib qolishi mumkin. Shuni mahkam ushlab turamiz. Ya'ni mana shu qora nuqta shu o'rtasi shu oq nuqtaga kelishi kerak. Kelgandan keyin biz buni tagidagi mikroskopga qaraymiz. Buni tagidagiga qarasak, bizda endi burchakni o'lchash uchun mana bu narsa ko'rinadi bizga. Hozir ko'rsataman. Bizga mana bu narsa ko'rinadi. Mana bu narsa ko'rinadi. Mana xuddi shu yumaloqga qarasak, bizga xuddi shu narsa ko'rinadi. To'g'rida bu ko'rinadi. Sal o'ngroqqa qarasak, ya'ni chaproqdan qarasak, mana bu narsa ko'rinadi. Xo'p. Biz ana shu oq yorug'likni nuqtani, mana qora kesishgan nuqtalarni oq yorug'likka olib keldik. Endi uni fisini o'lchamoqchimiz. Uni fisini qanday o'lchaymiz? Uni fisini mana shu pastga qaraganimizda mana bu narsa ko'rinadi. Xo'p. Endi u ko'ringani mana tagidagi juft chiziqlar ko'rayotgan bo'lsangiz, tepadagilari bilan mos tushyapti. Bu chiziqqa e'tibor bermay turasiz. Mana bu chiziqlar bilan tepadagi juft chiziqlar ustma-ust tushyapti, ko'rayotgan bo'lsangiz. Lekin siz qaraganingizda, ana shu paytda qaraganingizda ular ustma-ust tushmaydi. Siz uni mana bu yerdagi narsani burab
olib kelish, ustma ust olib kelishingiz kerak bo'ladi mana. Mana yerda mana ko'rayotgan bo'lsangiz, buraydigan narsa bor. Mana shu o'ngga, masalan, to'g'riga chap orqaga qilib burasa bo'ladi. To'g'riga orqaga qilib burasa bo'ladi. Mana shu yonidagina burasa bo'ladi. Xullas shu yerni burab, mana shu juft chiziqlarni ustma-ust tushirasiz. Ustma-ust tushirganingizdan keyin tepada masalan 270 hosil bo'ldi. 270 gradus turibdi. Bu yoqda 90 gradus turibdi. Masalan 270 gradus turibdi. Bu yoqda 90 gradus turibdi. Siz gradusini o'lchamoqchi bo'lsangiz, mana tepada chap tarafda ko'ringan eng katta gradusni olasiz. Ya'ni eng to'liq ko'ringan gradusni olasiz. 270 gradus turibdi. Bu yoqda masalan 90 turibdi. Demak 271 yo'qmi? Demak bizda gradus minut burchakda chiqadi, ana u sekundlarda chiqadi-da burchak. Shunaqangi analogda chiqadi. Shuning uchun biz shundan foydalanamiz. Hozir xullas 270 bilan 90 turibdi desak, masalan 270 bilan 90 turibdi desak shu yerda. Demak biz burchagimiz 270 bu yerda. Endi minutini qanday o'lchaymiz? Minuti masalan 270 ko'rsatdi o'ng taraf, chap tarafda tepada 270 ko'rsatdi. Endi biz undan 180 darsak 90 mi? Bu yoqda ham masalan 90 chiqib turadi. Endi ana shu 90 bilan 270 oralig'ida nechta juft chiziq bo'lsa, bizda shuncha ko'paytirilgan 10 minut bo'ladi. Ya'ni 270 bilan 90 oralig'ida masalan deylik 1 2 3 4 5 masalan 90 shu yer bo'lsin, 5 ta juft chiziq bor 270 bilan 90 oralig'ida masalan. Demak bizda 50 minut. Endi hali shoshmaymiz. 270 gradus oldik, 50 minutni ham o'lchadik. Bu yog'iga ham qaraymiz. Bu yog'iga qarasak, bu yerda juft keltirgandan keyin bu chiziq ham qayergadir kelgan bo'ladi. Mana bu chap taraf bizda minutni ko'rsatadi. Ya'ni bu yerda 5 turibdimi? Tepasida 5 turibdimi? Demak, mana bizda chiqqan 50 ga buni 5 ta ham qo'shamiz. Ya'ni 55 minut bo'ldi bizda. 55 minut bo'ldi. Ya'ni mana bu tepadagi chap tarafi minut ko'rsatadi, o'ng tarafidagi sekundni ko'rsatadi-da. Chap tarafidagi ko'rsatgan, tepasidagi ko'rsatgan sonni bu yoqda topgan minutimizga qo'shamiz. Ya'ni 55 minut bo'ldi. Sekundini o'lchaymiz desak, masalan, bu tarafdan tepadan olib kelamiz. Mana 50, masalan 1 2 3 4 5 6 56 sekund. 270 gradus, masalan 50 minut, yo 55 minut, bu yoqda ham qo'shamiz, plus 56 sekund. Shunaqa qilib o'lchaymiz finolni. Ya'ni qolgan hamma burchakni ham keyin buryapmiz. Masalan, -1 tartibli masalan ko'kni, binafshani o'lchaymiz, yashilni o'lchaymiz, sariqni o'lchaymiz. Hammasini shunaqa qilib burchaklarni topib chiqamiz. -0.2 ni topdik, o'lchab oldik. Keyin o'sha 3 ta rang bor-ku. Shu 3 rang uchun 3 ta tartibli. Har bittasi uchun shunaqa qilib mana bu qorani moslab shunaqa qilib burchaklar o'lchab chiqamiz-da. Shunaqa qilib burchaklar o'lchab chiqamiz va shuni qiymatlarini yozib olamiz. Bo'ldi. Shu hammasini xuddi shu usul bilan burchaklarni o'lchab chiqib qiymatlarini yozib olamiz. Bo'ldi. -1 uchun ko'k, yashil, sariq, -2 ga oltamiz, bo'yagini burab, uning uchun ham ko'k, yashil, sariq, -3 uchun ham ko'k, yashil, sariqlarni ana shu fillarini o'lchab yozib olamiz hammasini. Hammasini o'lchab yozib olib, keyin o'ng tarafga oltamiz. O'ng tarafga burib, o'ng tarafdagi maksimumlarni ham xuddi shu 3 ta tartib uchun har bitta rangni ana shu burchaklarni o'lchab olamiz. Hozir bu yerda shuni qiyinroq bo'lgani shu burchakni o'lchash. Uni laborant ham o'zi bir tushuntirib beradi. Agar yaxshi tushunmasanglar, hozir men qo'limdan kelgancha harakat qildim. Xudo xolasa yordam beradi degan umiddaman shu darsimiz. Xullas shunaqa qilib filarni topib chiqqaningizdan keyin kaliamda teng d sinus fi degan formula bor-ku. Shundagi figa siz mana yerda o'lchagan fiingizni qo'ymaysiz-da. Bu yerdagi o'lchagan fiingizni qo'ymaysiz. Mana bu finol bor-ku. Shu finolni ayirib keyin qo'yasiz shu formulaga. Xo'p, e'tiboringiz uchun rahmat. Bu video fizika laboratoriya kanali uchun maxsus tayyorlandi. E'tiboringiz uchun rahmat.